Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan doimgidek Jonews kanali va bugun yana bir yangilikni ko'rib qolib, sizlar uchun video tayyorlashga oshiqdim. Demak, ekran qarshisiga yaxshiroq joylashib oling, obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishni va yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Endi ko'p videolarda konkurs o'tkazishni boshladim. Bugun ham konkurs bor. Demak, biz boshladik. Mana Royal Pass'ning 14-chi sezon treyleri ham chiqdi. Shunchaki ajoyib va qoyil maqom. To'g'risini aytsam, o'zim ham bunaqa bo'ladi deb kutmagandim. Demak, bu sezonda bir-biridan ajoyib skilllar bizni kutmoqda. Sekinlashtirilgan kadrda barchasi bilan tanishib chiqamiz. Demak, boshladik. UAZ uchun skin. Bu skinni oldin ham berishgandi. O'shanda to'g'risi ulgurmagandim. Bu safar ulgurishim aniq. Va ichkarida o'sha biz kutgan 100-chi RP uchun skin. O'tgan men tayyorlagan videoda aytgandim, uncha yoqmadi deb. Lekin qayta ishlashibdi va super skilllardan biri sifatida taqdim etishibdi. Bizning heroyimiz qo'lida esa M416 va juda ham qoyilmaqom skin bilan birgalikda. Yana o'sha 2-chi skin. Menimcha shu ikkalasidan birini tanlash imkoniyatini berishsa kerak deb o'ylayapman. Siz nima deb o'ylaysiz? Albatta fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Qareylar, ikkalasini farqi bor. U ikkalasini solishtirish maqsadida ikkalasini bitta joyga qo'yib sizlarga ko'rsatyapman. Mana farqini o'zingiz ham ko'rib turgan bo'lsangiz kerak. Balki trailerda shunaqadir, balki ikki xildir. Buni albatta release chiqqan paytda bilib olamiz. Yana Dacha uchun skin berishadi. Bu men ko'rgan skilllarning eng zo'rlaridan desam adashmagan bo'laman menimcha. Ichkarida yangicha shilim. Bu Royal Pass'ni sotib olish uchun ishtiyoqni oshirishi ana. Mana o'sha M416 va uning dahshatligini qarang. Rosa ham havasim ketdi lekin. To'g'risini aytaman. Oldinda yana bir skin, boshida shlyapa, protivagaz, qizil kiyimda. Bu ham yangi skilllardan biri. Demak, biz Royal Pass'ni sotib olishimiz ana. Aziz do'stlar, bu hali hammasi emas. Livikning ham qisqacha treyleri chiqdi. Livik kartasini betada hammamiz o'ynab ko'rganimiz aniq. U yerda gibrid karta va yangi mashina Monster Truck qo'shishgan. Livik kartasi 7 iyul kuni biz uchun taqdim etiladi. O'ynab hammamiz top 1 ni olishimiz aniq. Demak, sizga aytgan konkursimga ham yetib keldik. Konkursimiz mukofoti 100 UEC. Sizdan bu uchun nimalar talab etiladi? Mening kanalimga obuna bo'lasiz, qo'ng'iroqchani bosib qo'yasiz, videoga like bosib, kommentariyada 3 so'zdan ko'proq fikr qoldirasiz. Like'lar soni bor yo'g'i 200 taga yetganda Instagram sahifam orqali jonli efirda o'tkaziladi bu konkurs. Bilaman, sizlar uchun 200 ta like hech narsa emas. Ha, aytgancha, sizning obunangiz, like'laringiz va videolarimni tomosha qilib o'z fikrlaringizni qoldirayotganliklaringiz uchun barchangizdan minnatdorman. Mening hattoki PUBG accountimga ham sovg'alar jo'natishmoqda. Bu albatta juda ham yoqimli. Barchangizga kattakon rahmat aytib qolmoqchiman. Videomiz ham oxiriga yetib keldi. Sizlar bilan Jonews kanali edi. Xayr, salomat bo'ling. Menga o'xshab beliga emas, boshiga oting. Hazil albatta.